Aziz bolajonlar, bugün siz bilan Anvar Obidjonning Kichkintoyning quvonchi nomli kitobi haqida suhbatlashamiz. O'zbekiston xalq shoiri Anvar Obidjonning qissalari, hikoyalari, she'rlari o'ta quvonchliligi, qiziq-qiziq voqealarga boyligi ayni paytda asarlar zaminida chuqur falsafiy ma'nolarga yashirinib yotishi bilan Kichkintoy o'quvchilargina emas, balki katta yoshdagi kitobxonlarni ham azaldan o'ziga rom qilib kelmoqda. Qo'lingizdagi kitob adibning Mo'mintoy misan, Mittivoy misan nomli yangi qissasi bilan boshlanishida ramziy ma'no bor. Bir joy yayrab-yayrab kulishga, bir joyi hayot haqida teran mulohaza yuritishga sabab bo'lguvchi va asar yangi zamon farzandining kechilmalari hikoya qilindi. Qissada juda shu qaysargina bola atrofidagi yaxshi odamlarning mehribonlarcha munosabati, istiqlol davrining yoshlarga yaratib berilayotgan sharoitlari tufayli o'ziga yorqin yo'l topa olgan, tobora el-yurtning faxriga aylanib borayotgan ishonchli tarzda tasvirlandi. Kizagon boychechak qissasi esa Navruz an'analarining qadimiyligi, muqaddasligi, ko'hna urf-odatlarimizni guzar qirralari, quvnoq va hayajonli voqealar vositasida ochib berilgan. Bahrom Obidjon yordamida to'plab nashrga tayyorlangan bu kitobda bir-biridan qiziq hikoya va kichkintoylarga atalgan jajji va quvnoq she'rlar ham o'rin olgan.